qo'limdagi sharq miniatura san'ati namunalaridan biri va buni tayyorlashga bir oydan ziyodroq vaqt ketadi va mehnatiga yarasha narxi ham yomon emas, o'rtacha 1000 dollarga baholanadi. Xuddi shunday. Hunarmandlarimiz tomonidan tayyorlanayotgan mana bu kabi qo'l mehnatining go'zal namunalari nafaqat yurtimizda, balki xorij mamlakatlarida ham qadrlanadi va yuqori baholanadi. Ammo shu o'rinda yana bir savol paydo bo'ladi. Tengdoshlarimiz tobora zamonaviy texnologiyalarga, zamonaviy kasblarga qiziqib borishmoqda. Bunda esa milliy hunarmandchilik mahsulotlarimizni tayyorlash bo'yicha ko'nikmalar, ustoz shogird an'analar yo'qolib ketish xavfi ham yuzaga kelmasmikan degan fikrlar o'tadi. Bugun aynan mana shu savollarga javob topamiz. Assalomu alaykum. Mavzu bo'yicha savollaringiz yoki takliflaringiz bo'lsa, RTV minbari bot manziliga albatta yuborishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Hozir esa mavzu yuzasidan bizda lavha bor. Dastlab e'tiboringizni monitorga qaratamiz. Sirtiga paxta rasmi tushirilgan choynak, piyolalar deyarli barcha o'zbek xonadonlarida topiladi. Bu kabi buyumlarning tarixiga to'xtaladigan bo'lsak, 1953 yildan boshlab Toshkentda Markaziy Osiyodagi dastlabki chinni zavodi ishga tushirilgach, paxta gulli, atlas nusxa, oltin kiyik nomli chinnilar ommalasha boshlagan. Bundan tashqari O'zbekistonda kashtachilik, yog'och o'ymakorligi, ganchkorlik kabi yana bir qancha hunarmandchilik yo'nalishlari bor va hozir ham bu sohalar rivojlanib bormoqda. Xorijiy mamlakatlarda qo'l mehnati bilan tayyorlangan mahsulot juda qadrlanadi va qimmat narxlarga baholanadi. Shu bois o'zbek milliy buyumlarimizni eksport qilishga katta e'tibor qaratilmoqda. Xususan 2022 yilda 13.2 million AQSh dollari miqdordagi mahsulotlar jahon bozoriga chiqarilgan. Lavhani tomosha qildik. Keling, dastlab suhbatni Madinadan boshlasak, chunki 9-10 yoshlik ekspertlar studiyamizda doim ham bo'lavermaydi. Madina, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Madina xon, assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Nima uchun aynan bu yo'nalishni tanladingiz? Sababi to'qish juda ham nozik san'at turi hisoblanadi. Bunga juda katta sabr kerak, matonat kerak. Qiyinchilik tug'dirmaydimi sizga? Yo'q. Va kimdan o'rganyapsiz buni? Kimlar o'rgatmoqda hozirgacha sizga bu vazifalar? Mani ustozlarim bor. Ular mani ikkita ustozim bor edi. Ular menga o'rgatadi o'qishni. Ularning ismi? Aha. Va hozir to'qiyotgan nima bilan bandsiz, shu jarayon haqida biroz to'xtaling. Men sumka to'qiyapman. Qancha vaqt bo'ldi o'rganganingizga? 20 kun. 20 kun juda qisqa vaqt. 20 kun ichida nimadir to'qib, kimgadir sovg'a qildingizmi yaqinlaringizga? Yo'q, hali. Endi umuman olganda, masalan deylik, nimcha to'qish uchun qancha vaqt ketadi? 1000 kun, 100 kun ko'p vaqt ketadi nimcha to'qish uchun. Demak, hisoblaganda 3 oy. 3 oy muddat talab qilar ekan. O'qishdan tashqari to'qiysiz, to'g'rimi? O'qishingizga xalaqit qilmaydi. Yo'q. Xo'p. Buni sizdan qiziqib o'rganayotganlar ham bormi? Ha, bor. Shogirdlaringiz bor demak. Yo'q. Hali endi bo'ladi. Hali 20 kun bo'lgan boshlaganlarga kelajakda qanday rejalaringiz bor? Katta bo'lsam dizayner bo'lmoqchiman. Aha, juda ham yaxshi. Rahmat va rahmat. Biz boshqa ekspertlarimiz bilan ham suhbatlashishga tayyormiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga, ko'rib turganimizdan xursandmiz. Va savollarga o'tishimiz mumkin, marhamat. Xo'p. Umuman olganda, hunarmandchilik san'ati hozirgi kunda qanday rivojlanyapti deb o'ylaysiz? Hunarmandchilik hozirgi kunda yaxshi rivojlanyapti. Hunarmandchilikni rivojlantirishda asosiy omillarimiz turizmga taqaladi. Bizlarga qanchalik chet eldan turistlar kelsa, shunchalik bizning mahsulotimizga talab shuncha oshadi. Undan tashqari ustoz shogird maktablari sal qisqarib ketyapti, zamon rivojlanyapti. Hozirgi yoshlarimiz hunarga degan qiziqish sal kamroq. Bor, endi yo'q emas, bor. Hunarmandchilikni yanada rivojlantirish uchun ko'proq imkoniyatlar yaratilyapti, hurmatli prezidentimiz tarafidan. Bizlar uchun hunarmandlar markazlari qurib berishyapti, festivallar tashkil qilib berishyapti. Chet elda ham ko'pchilik hunarmandlar uchun ko'rgazmalar bo'yapti, qatnashyapmiz. O'shanda fikr almashib, yengillik qilib, ijod qilib yanada rivojlantirishga harakat qilamiz biz ham. Va mana shunday festivallar, ko'rgazmalar o'tkazilganidan so'ng sizlarning mahsulotlaringizning sotuvi ham
oshadi. O'zingizga seziladimi? Yo'q, seziladi. Masalan, o'sha Navruz bayramini oladigan bo'lsak, mana ertaga mustaqillik bayrami kelyapti. Ko'pchilik chet eldan mehmonlar kelishadi bizani bayramlarimizni ko'rishga. Bir istalik uchun bir nima olib ketsa ham biz uchun katta foyda. Bizlar sport ustalariga o'xshab yoki boshqalarga o'xshab chet eldan mablag' katta olib kela olmasak ham o'zimiz mahsulotni eksport qilgan bo'lamiz. Masalan, kelib olib ketish. Tushunarli. Jamshid aka, assalomu alaykum. Siz ham xush kelibsiz va savol aynan hozir xorij mamlakatlarga olib chiqish haqida gapirib o'tdilar. O'zi umuman mahsulotlarini tashqi bozorga olib chiqayotgan hunarmandlarga qandaydir yengilliklar bormi? Albatta, birinchi navbatda yengilliklar bu o'sha eksportni qo'llab-quvvatlash agentligi xosida jamg'arma ochilgan. Hunarmandlarning pochta xarajatidan 50% to'lab berish ko'zda tutilgan, biroq belgilangan summasi bor. Qaysi summadan oshsa bu joyda kelishlari. Bundan tashqari mana hozir eksport haqida gap ketganda, demak, O'zbekistonning xorij davlatlaridagi elchixona va vakolatxonalari ko'magida MDH Yevropa va AQSh davlatlariga hunarmandchilik, kulolchilik, kattachilik, demak, qo'lda gazlama to'qish yo'nalishlari bo'yicha, demak, o'tgan davr mobaynida jami 66 million shundan, demak, joriy yil 1-avgust holatiga 7.2 million AQSh dollari miqdorida hunarmandchilik mahsulotlar eksport qilindi. Bu raqam nimadan dalolat beradi? Demak, bu hunarmandlarga yaratib berilayotgan imtiyozlar, berilgan preferensiya, boshqalarini dalolat. Bundan tashqari, masalan, hozir prezident tashabbuslari bilan so'nggi 5 yilda hunarmandchilikni qo'llab-quvvatlash bo'yicha 9 ta eng muhim farmon va qarorlar qabul qilindi. Bularning hammasi zamirida o'sha birinchi navbatda usta shogird maktablarini rivojlantirish, hunarmandlar daromadga ega bo'lish va albatta eksportni qo'llab-quvvatlash bo'yicha to'liq o'sha imtiyozlar kiritib o'tilgan. Tushunarli. Va bugun studiyamizda Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sovrindori ham bor. Xush kelibsiz, tengdoshimiz, singlimiz. Va bu yo'lgacha, ya'ni Zulfiya nomidagi davlat mukofotini qo'lga kiritguncha bosib o'tgan yo'llaringiz ko'pchilik qizlarga ayniqsa qiziq bo'lishi mumkin. Mana shu jarayonlar haqida bizga ma'lumotlarni taqdim etsangiz. Rahmat. Bilasizmi, Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga sazovor bo'lish orzusi menda bundan 15 yil oldin paydo bo'lgan. Va Zulfiya nomidagi davlat mukofotini 10-yil deganda qo'lga kiritganman. Shunday ekan, bu bosqichlardan o'tib kelish men uchun juda ham ko'p mehnat talab qilgan, bundan tashqari yiqilishlar bo'lgan. Aytmoqchimanki, har bir mag'lubiyat bir katta fojia emas ekan. Mag'lubiyat bu g'oliblik tomon boshlagan kalit ekan deyman-da. Shuning uchun qizlarga maslahatim, hech qachon yiqildimi, hech qachon o'z yo'lidan qaytmasdan davom etib, o'z maqsadi sari oldinga qadam bosish kerak deb o'ylayman. Zulfiya nomidagi davlat mukofoti esa meni shu kungacha erishgan yutuqlarimning eng yuqorilardan biri desam mubolag'a bo'lmaydi. Sababi bungacha juda ham ko'plab xalqaro tanlovlarda o'z chizgan asarlarim bilan ishtirok etganman. Bundan tashqari O'zbekistonda o'tkazilgan ko'plab xalqaro tanlovlar deydimi, konkurs, shunga o'xshagan ko'rgazmalar deydim, barchasida iloji boricha o'z chizgan miniatyura kompozitsiya asarlarim bilan ishtirok etishga harakat qilaman. Shu borada o'zim ham 5 dan ortiq shaxsiy ijodiy ishlar ko'rgazmamni tashkil qilganman. Va minbarning ustida turgan suratlar ham aynan sizga tegishli. Ko'rsatsak bo'ladimi? Bu yerda mana pastda ham meni asarlarimni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda asarni ashyosilarini o'zim bilan birga olib kelganman. Sababi miniatyura, sharq miniatyura san'ati o'z navbatida shoh qog'ozga ishlanadi va o'shandagina asar mukammal darajada chiqadi. Bu yerda esa o'zim ustozlarimiz bilan birgalikda o'z qo'limiz bilan tut daraxtidan yasagan, tayyorlagan qog'ozimizni olib kelganman. Va meni ajoyib, mana bu surat juda ham e'tiborimni tortdi, chunki bu kabi san'at namunalarini ko'rganda odatda bir tarixiy simolarimiz aks etardi, lekin bu suratda ko'rib turibsizki, sportchilar aks etgan. Hali ham bizda O'zbekistonda olimpiada nafasi tark etgani yo'q. Hali hamon sportchilarimiz haqida ko'p gapiryapmiz va ushbu suratda ham endi aynan olimpiada g'oliblarimiz haqida bo'lmasa ham sportchilar aks etganini ko'rishimiz mumkin. Va
Bunda aynan o'zbekistonlik sportchilarning qaysidir musobaqadagi chiqishi, g'olibligidan keyingi jarayonlar deyishimiz mumkinmi? Shunday, shunday. Tarix haqida qisqacha aytib bering. Ha, miniatyura hozirgi sharq miniatyura san'atimiz O'zbekistonda ham hozir rivojlanib boryapti-da. Bunga sabab mana bizda Tabrizda, misol, hozirgi Ozarbayjon shaharlarida, Turkiyada, Hindistonda ham miniatyura maktablari bor. Lekin mana bizning o'zbek miniatyura maktabimiz ikkiga, o'z navbatida ikkiga bo'linadi, ham zamonaviy, ham ananaviy. Sizning qo'lingizdagi ham zamonaviy, ananaviy uslubda chatishtirilgan varianti. Pastdagi hozirgi sport mavzusiga qilingan miniatyura esa zamonaviy uslubda chizilgan miniatyura kompozitsiyasi. Tushunarli. Va yana bir savol tug'ilishi mumkin. Bugun mana shunda iste'dodlar bor O'zbekistonda. Ular yana ham ko'payishi uchun, ularning yaratayotgan asarlari yana ham ko'payishi uchun yana nimalar qilishimiz kerak? Baribir yutuqlar bo'lishi tabiiy, lekin muammolar ham, kamchiliklar ham yo'q deb ayta olmaymiz. Siz o'z faoliyatingizdan kelib chiqib, ko'rgan kechirganlaringizdan kelib chiqib bu borada nimalar deya olasiz? Endi hozirgi paytda yoshlarimiz bor. Mana universitetda, kollejda, litseylarda o'qishyapti o'sha san'at. Ularga imkoniyatlar, ko'proq ustalar bilan, katta ustalar bilan jipslashgan holatda master klasslar tashkil qilish kerak deb o'ylayman. Ustaxonalar imkon qadar ularni ijod qilish uchun. Chunki ijodkor odamga baribir ustaxona shart. Chunki u tinch o'tirib, mazza qilib ijod qilishni xohlaydi. Masalan, mana o'zim naqqoshman, bir paytlar qilganman, hozirgi paytda sal ta'tildaman. Yaqinda boshlash niyatim bor. O'sha tinchlik, xotirjamlik bo'lsa, ijodkor odamga o'sha ijod keladi. O'shaning uchun ustaxonalar bo'lsa, menimcha rivojlanishida yaxshi bo'ladi. Chunki ko'p mana shu miniatyura san'ati, naqqoshlik san'ati ko'pchilik sekin-sekin kamayib ketyapti hozirgi paytda. Avlod bor-ku, yo'qolib ketyapti. Qaysidir miqdorda. Demak, bugun ijod qilayotgan hunarmandlar bor, lekin ularga hammasida ham ustaxona o'zi xohlagandek ustaxona yo'q demoq. Yetarli emas, masalan, bor, yetarli emas. Men endi ko'pchilik usta o'sha shogirdlarni bilaman. Joyim bo'lsa, ishlasam, ijod qilsam deydi. Ko'p talantli bolalar ko'p bizda. Imkoniyat qilib berishimiz kerak. Hozir misol butun respublikamizda shunday holatlar kuzatiladiki, ya'ni dehqonchilik qilmoqchi yoki bir o'z sohasida bir yo'nalishda bir ish qilmoqchi, unga bir imtiyozli kreditlar ajratiladi yoki bir yer maydonlari ajratilib berilyapti, ko'ryapmiz va aynan hunarmandlarga ham mana shu yo'nalishda yordam berishni taklif qilish imkoniyati bormikan? Siz bu borada nima deya olasiz? Albatta, bugungi kunda aynan hunarmandchilik sohasida respublikamizda shu 100 mingdan ortiq aholi band bo'ladigan bo'lsa, aynan rasmiy hunarmand uyushmasiga a'zo sifatida 27 mingdan ortiq hunarmandlarimiz bizga a'zo. Bugungi kunda hunarmandlarimizga juda ham ko'p imtiyozlar yaratilgan. Ularga imtiyozli kreditlar beriladi. Shuningdek, subsidiyalar ajratadi. Usta shogird maktabini rivojlantirish uchun, xomashyolar sotib olishlari uchun. Misol raqamlarga qaraydigan bo'lsak, 2017-yilda respublikada barmoq bilan sanarli markazlarimiz bo'lganda, bugungi kunda respublika bo'yicha 78 ta hunarmandchilik markazlari bor. Bu qanaqa hunarmandchilik markazi? Mana masalan, hozir mana bu qizimiz qog'ozni ko'rsatdilar. Bugungi kunda aynan Samarqand qog'ozi nomi bilan mashhur bo'lgan ushbu qog'oz Samarqandda Koningul qishlog'ida ishlab chiqariladi va u yerda har kuni yuzlab sayyohlar tashrif buyuradi va bundan tashqari bugungi kunda o'sha Buxoroda Buxoro qog'ozi ham ishlab chiqarilyapti. Albatta, bu ham qaysidir ma'noda aynan mana shu miniatyura san'ati yoki boshqa hunar turlarini rivojlanishiga sabab bo'ladi. Albatta, hunarmandchilik rivojiga o'sha hududda madaniy hayoti bilan birgalikda xalqni turmush tarzi, misol uchun xomashyolari ham ta'sir qiladi. Mana bugungi kunda kulolchilik rivojlangan hudud Rishton, Andijon yoki Buxoro shaharlarida misol uchun kulolchilik juda ham yaxshi rivojlangan yoki Vodiy vohada atlas adrash to'qish hunarlari juda ham rivojlangan. Bu yerda minglab yoshlarimiz o'sha hunar bilan shug'ullanishyapti. Rahmat Lola opa va to'ldirishingiz mumkin chunki biroz ochiq qolgandek ustaxonam. Albatta, o'sha hunarmandlarga beriladigan preferensiya imtiyozlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsa, hunarmandchilik yo'nalishida 5 xil subsidiya turi joriy qilingan. Demak, bu o'sha shogirdga mustaqil faoliyatni boshlash uchun asbob-uskuna. Ustalarga, demak, shogirdni o'qitish uchun xomashyo xarajatlari va ustalar o'z mahsulotlarini reklama qilish uchun reklama xarajatlari, nogironlarga ish joyini joylashtirish kabi, demak, subsidiya turlari joriy etilgan. Bu o'sha 5 xil turdagi subsidiya turidan hozir, demak, hunarmandlar o'rtasida shogirdlarni o'qitishga yo'naltirilgan ko'proq ularni ommabop, ya'ni
Buni qulay taraf shundaki, masalan, o'sha mahalladagi ishsiz yoshlar yoki bo'lsa temir daftarlar, ayol daftarlar kiritilgan xotin-qizlar ijtimoiy himoya reyestrida turadigan hunar o'rganmoqchi bo'lgan, demak, fuqarolar o'zini mahallasida hunarmandga murojaat etsa, demak, onlayn mahalla platformasi orqali subsidiya olishga ariza kiritadi. Va o'sha mahallaga biriktirilgan hokim yordamchisi tavsiya berib va platforma orqali hududiy mehnat organiga jo'natiladi. Endi hozir buni misollar tarzida olib qaraydigan bo'lsak, joriy yil, demak, yanvar, avgust oylarida o'rtacha 207 ming nafar fuqaroga deyarli 3 milliard so'm subsidiya mablag'i ajratildi. Va 2 ming nafar yaqin fuqarolarga, demak, o'rtacha hisobda 120 demak milliard so'mlik imtiyoz kreditlar ajratilgan. Tushunarli. Jamshid aka, fikrlaringiz uchun rahmat va fikrlaringizni qisqa tanaffusdan so'ng davom ettiramiz. Renessans minbari talk show'sining ikkinchi qismida o'z ishlarini chet davlatlariga olib chiqib sotayotganlar bormi kabi savollarga ekspertlar fikr bildirishdi. Bundan tashqari yurtdoshlarimizdan kelgan audio savollar ham tinglandi. Minbar atrofidagi muhokamalar davom etadi. Tanaffusdan so'ng Renessans minbaridagi muhokamalarimiz davom etadi. Va muhokamalarda siz ham ishtirok etishingiz mumkin. Mavzu yuzasidan savollaringizni, takliflaringizni RTV minbari bot manziliga yuborishingiz mumkin. Va birinchi bo'limda aytilganda, milliy hunarmandchilik buyumlarimizning targ'iboti bevosita turizm rivojlanishiga ham bog'liq, ikkalasi bir-biriga chambarchas bog'liq deb Mirbek aka siz ta'kidlab o'tdingiz. Va kanalimizning bosh prodyuseri, hamkasbimiz Parviz Fattoyev ham mana shu kabi ko'plab festivallarda faol ishtirok etadilar. Assalomu alaykum. Xayrli kech, assalomu alaykum. Rahmat. Men to'g'risi ko'pchilik, mana bilasiz, oila a'zolarimiz xorijda. Nimaga siz Amerikaga bormaysiz, akalaringizga o'xshab? Nega shu yerda yashaymiz deyishadi. Men O'zbekistonimizni, ayniqsa ichki turizmni juda ham yaxshi ko'raman. Shuning uchun menga xorij mamlakatlari sayohat uchun qiziq bo'lishi mumkin, lekin hech qachon o'zimizni milliy qadriyatlarimizga, udumlarimizga, hunarmandchiligimizga hech qanaqasiga solishtira ham olmayman. Yaqindagina Samarqandda bo'ldim va noyob Samarqand qog'oz ishlab chiqariladigan Koningil turizm qishlog'ida bo'ldik ijodiy jamoamiz bilan. Bu milliy mahsulotimiz deb bemalol ayta olamiz. Bir necha 100 yillik tarixga ega bo'lgan Samarqand qog'ozi 1000 yillik desak ham bo'ladi. Aslida Renessans uchun sababchi bo'lgan mahsulotlardan biri, ya'ni qog'oz bu o'sha matn, matn bu bilim, bilimlarni ko'chishi, kitoblarni kashf etishga sababchi bo'lgan mahsulotlardan biri va u sifat darajasi bo'yicha haligacha sayyoramizni manaman degan qog'ozlari bilan bellasha oladi. Sababi yillar davomida chirimasligi bilan, qolaversa silliqlanadi bu qog'oz. Shuning uchun ham o'sha ustki qismidagi matnni ko'chib ketmasligi bilan ham ajralib turadi. Keyin men o'sha turizm qo'mitasi bilan biz telekanalimizni hamkorlik loyihalari bor. Jamshid aka, Lola opa, Mirbek aka, sizlar ham balki guvoh bo'lgandirsizlar efirlarimizda RTV xalqona telekanalida biz Parviz keldi lokatsiya loyihalarini taqdim etib boramiz. Ko'pchilik mana o'sha ko'rsatuvdagi libosimni, ya'ni hozir ham o'sha libosdaman, so'rashadi. Nimaga bunaqa kiyimdasiz deyishadi. Biz mutaxassislar bilan buni hamkorlikda olib borganmiz. Sindor Collection'ga men fursatdan foydalanib rahmat demoqchiman. Aynan erkaklarimiz yillar davomida, asrlar davomida kiygan beqasam olacha kiyimlardan nusxalar olib, biz mana shu boshlovchi imijini yaratdik. Zamonaviy ko'rinishda, lekin o'sha milliyligini saqlagan holatda. Do'ppim esa o'zim tug'ilgan Surxondaryoning ramzi, Surxondaryolik ekanligimni bildirib turadigan mani do'ppim. Rahmat sizga fikrlar uchun, ma'lumotlar uchun va siz ishtirok etadigan festivallar, siz tasvirga olish jarayonlarida ko'rgan kechirganlaringiz haqida yana dasturimiz davomida suhbatlashamiz. Hozir esa Mirbek akadan so'ramoqchi edim. Mana shu targ'ibot ishlarini yanada jonlantirish uchun bugun nimalar qilinyapti? Yana qanday yangiliklar bor yo'lga qo'yilgan? Hozirgi kunda bizlar Anhor Lokomotiv parkida, Navruz bog'ining ichida bir hovlini ijaraga olib, o'sha yerda bizlar oilaviy hunarmand, ayolim kashtachilik bilan, qizim Madina to'quvchilik bilan, yana bitta qizim, u ham kichkinadan o'g'lim ham qiziqadi hunarmandchilikka, hunarmandlar oilasi, men o'zim naqqoshman. Hozirgi kunda o'sha uyda, o'sha hovlida chet ellik mehmonlar uchun master-klass tashkil qilyapmiz. Sekin-sekin boshladik. Birinchidan ham hunarmandchilik, ham o'zimiz milliy ovqatlar, non, somsa, shularni ketma-ketlikda ularga qiziqtirib, jalb qilishni boshladik. Chunki qiziqish yaxshi, kelgan odam osh jarayonini ko'rib
o'zirlar ana o'zini yo'qotib qo'ygan holatlar ko'p. Chunki qanaqa tayyorlanishni tayyor deganda, mana sondan mana jarayonlarni ko'rsatib bergandan keyin u boshqacha bo'lar ekan. Hunarmandchilik, masalan, kashtachilikni ko'rsatganda ham tikilishi, "Men bitta tikib ko'ray" deydi ayol kishilarimiz. Bitta tikib ko'ray deydi. Qiziqadi. Men keyin safar kelsam, ko'proq vaqtga olib, siz oldingiz kelib, 1-2 kunda shuni o'rganaman deb ketganlari ham ko'p turizm bo'yicha. Ular o'zining mamlakatiga qaytganda eng qizig'i bizani osmonopar binolarimiz, keng ravon ko'chalarimiz emas, aynan O'zbekistonga borib, men osh damlab ko'rdim, bichib ko'rdim, tikib ko'rdim, yoki bo'lmasam anaqa tandirda non yopdim deb maqtanadi va mana shu zanjirli turizmga sabab bo'ladi. Navbatdagi sayohatlar oqimi ham xuddi shu bo'yicha keldi. Ayniqsa bugun ijtimoiy tarmoqlar rivojlangan, har birlari o'z smartfonlariga ushbu jarayonlarni muhrlab olishsa, uni ijtimoiy tarmoqlarga joylashsa, bizga keluvchi sayyohlar soni ham yanada ko'p. Ikkita misol keltirib ketaman. Birinchisi Braziliyadan kelishdi. Er-xotin kelib jarayonlarni ko'rib juda xursand bo'ldi. Haligacha o'sha Instagram orqali gaplashib turamiz. Braziliyaliklar. Braziliyaliklar. Ular bizlarni matolardan olishdi. O'zi dizayner ekan, jarayonlarni ko'rdi, juda qiziqdi. Keyingi safarda bir ko'proq vaqtga kelaman O'zbekistonga dedi. Sizlar bilan aloqada ishlayman dedi. Ikkinchisi Shvetsariyadan keldi. Turizm tashkilot anaqa tashkil qiladigan odam ekan. U ham keldi-da, kechroq keldi. Kechpay do'konimizni yopib ketayotdik. Mumkinmi dedi, men bir shuni o'rgansam dedi. Bir 10-15 minutda ozgina qilish jarayonini o'rgandi. Lekin u ham aytdi, Shvetsariyada dedi, xudo xolasa sizlarni chaqiraman, master-klass qilasizlar dedi. Shvetsariyadan yana bizga turistlar olib kelaman dedi. O'shaning uchun O'zbekistonga kelib adashmasam bir 15 kun bo'lgan ekan. Tushunarli, rahmat va bugungi mavzuimiz bo'yicha bizda tayyorlangan lavha bor, birgalikda tomosha qilamiz. Har kungidek erta tongdan hunar o'rganishni maqsad qilib kulolchilik markaziga kelayotgan Umidjon Rishton tumanining Bo'jay qishlog'idagi 4-chi davlat umumta'lim maktabining 10-sinfida tahsil oladi. Maktabda ta'lim olish bilan bir qatorda o'z maqsadlari sari qadam tashlagan Umidjon yaqin 4 yildirki kulolchilik sirlarini o'rganib kelmoqda. Birinchi chizganim endi tavoq bo'lgan. Uydagilar endi birinchi ishni ko'rib, endi juda yaxshi o'g'lim deb xursand bo'lishib, endi sinchlarni ham erishgan. Dast avval tengdoshlari bilan kulolchilik markazida sopol buyumlar namunalaridan bahramand bo'lish uchun kelgan Umidjonda kulolchilikka bo'lgan qiziqish uyg'ongan. Oddiy naqsh chizishga ham 2 soat ketadi. Bu kulolchilik san'atini o'rganish uchun ko'pida 10 yil, 12 yil sarf qilinadi. Bugun har bir yoshlar uchun imkoniyat eshiklari ochiq. Shunday ekan, o'qing va hunar o'rganing. Lavhani tomosha qildik va Lola opa sizga yuzlanmoqchiman. O'zbekistonning barcha viloyatlarida xalq san'atining o'ziga xos markazlari bor. Ularning qiymati qanday hozir? Albatta, o'sha tarixga nazar soladigan bo'lsak, qayerda o'sha markaziy shaharlarda, masalan, Boysunda o'ziga xos mana kashtado'zlik san'ati bor. Umuman O'zbekistonda har bitta san'atni o'ziga xos maktablari bor. Masalan, Qashqadaryo, Surxondaryo vohasida o'sha do'ppido'zlik san'ati juda rivojlangan. Bosma kashta turlari yoki Iroq kashtalarimiz mana Shahrisabzda juda ham rivojlangan. Toshkent shahrini o'zini palaklari mashhur, oy palaklari yoki Samarqandda Urgut kashtachiligi, mana Rishton kulolchiligini ko'radigan bo'lsak, Rishtonni o'zini moviy kulolchiligi Andijon shahridagi o'sha sariq kulolchilikdan farq qiladi yoki G'urumsaroy kulolchiligi, Xorazm kulolchiligi o'ziga xos. Albatta, bugungi kunda 20 dan ortiq amaliy san'at turlari bo'ladigan bo'lsa, har bitta maktabni o'ziga xos an'analari bor. Tarix umuman hunarmandchilik oddiy kasb emasdi, uni albatta birinchi navbatda avloddan avlodga o'tib, o'sha oilada onadan farzand qizga yoki otadan o'g'ilga o'tib keladigan kasbdi. Shu ma'noda o'sha bugungi kunda hunarmandchilikka davlatimiz tomonidan berilayotgan e'tibor, mana butun respublikamiz hamma tumanlarida kasb hunar maktablari bor yoki o'sha amaliy musiqa va san'at maktablari bor. Shuningdek, mana Kamoliddin Behzod nomidagi rassomlik va dizayn instituti bor. Bu ham qaysidir ma'noda o'sha yoshlarimizni hunarmandchilikka, amaliy san'atga qiziqishlarini orttirib, bugungi kunda o'sha yo'qolib ketayotgan hunarmandchilik turlari mana shu yoshlarimizni misolida davom etayotganini ko'rishimiz mumkin. Tushunarli va bizda hozir yana bir lavha bor, yana bir savol bor. Va bu savolni bizga tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimiz audio savol tarzida yuborganlar, eshitamiz. Men Qashqadaryodanman. O'g'lim kulolchilikka qiziqadi. Uni hunarmandga shogird qilib berishim kerakmi yoki hunarmandchilik maktablari bormi? Qaysi birini tavsiya etgan bo'lardingiz?
Endi birinchi navbatda shuni o'g'illari shogird sifatida ro'yxatdan o'tadi. O'zining imkoniyatiga qarab odatda shogirdlik guvohnomasi 1 yilga beriladi, shartnoma 2 yilga, 1 yil yoki 2 yilga. Agar u qancha tez hunarni o'rgansa, keyin o'zining mustaqil faoliyatini boshlab hunarmand bo'lish imkoniyatiga ega. Agar unda hunarmand bo'lishga boshida hali yosh ekanlar, moliyaviy tarafdan imkoniyatlari kam bo'lsa, subsidiya orqali a'zo bo'lishlari mumkin. Tushunarli. Va dasturlarimiz davomida bizni kuzatayotganlar yaxshi bilishadi. Biz 2 kishi emas, 3ta bo'lib boshlovchilik qilamiz. Bizning 3-chi boshlovchimiz sun'iy intellekt. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda sun'iy intellekt yordamida yaratilgan muxbir diktor juda ham shov-shuvlarga sabab bo'ldi, to'g'rimi Paris aka? Ba'zi hamkasblarimiz titrab qolishdi-yu. Lekin bu zamonni yangiligi sifatida qarash kerak va to'g'ri talqin qilish kerak. Jasurbek, siz ijtimoiy tarmoqda juda ham yaxshi video joylashtiribsiz. Jurnalistni o'rnini bosishga hali bor, menimcha. Bu shunchaki tayyor matnni o'qib beradigan robot suxandon boshlovchi. Shuning uchun jurnalistlar bo'sh kelmaymiz. Hali yoritadigan mavzularimiz ko'p va buni bekorga eslaganim yo'q. Bu yangilik sifatida e'tirof etilyapti, lekin O'zbek televideniyasida birinchi bo'lib bundan 6 oy avval aynan Renessans minbarida biz sun'iy intellekt yordamida savollarni ekspertlarga taqdim etishni boshladik jonli efirda va hozir undan yana bir savol eshitamiz. Hunarmandlar ko'pincha barqaror daromad topishda qiyinchiliklarga duch kelishadi. Qo'lda ishlab berish katta vaqt va kuch talab qiladi. Bu esa mahsulotlar nari iste'molchilar uchun qimmatga aylanishiga sabab bo'lishi mumkin. Bu haqida hech o'ylab ko'rilganmi? Bu savolga javobni davlatimizdan eshitsak bo'ladimi? Albatta, bu hunarmandchilik eng mashaqqatli va uzoq davom etadigan kasb, lekin hunarmandlar nima deydi, kasbi bo'lsa hech qachon och qolmaydi, lekin albatta boyib ham ketmasligi mumkin, lekin mana shu kasbining orqasidan izzat topib, hurmat topib, hayotini davom ettirayotgan hunarmandlarimiz juda ham ko'pchilikni tashkil etadi. Bugungi kunda mana Mirbek yuqorida aytib o'tdilar, O'zbekiston turizm rivojlangan hudud. Albatta, hunarmandchilikda o'zini mavsumlari bor. Sayyohlar ko'proq tashrif buyuradigan yoki mahalliy aholi sotib oladigan hunarmandchilik turlari bor va bu juda ham yuqori qadrlanadi. Hunarmandning mahsuloti unga ketgan xomashyoga qarab emas, unga sarflangan o'sha o'nlab, 20 yillab o'rgangan hunari, mahsulotni tayyorlash jarayonidagi ketgan vaqti, hunarmandni o'sha mahoratiga qarab baho qo'yiladi. Albatta, ko'pchiligimiz bir qaraganda bu nima uchun 3000 dollarlik, bu 5000 dollarlik sanat deyishimiz mumkin, lekin aynan mana shu arzimagan nima deydi? Pul mablag' arzimagan, arzimagan xomashyo yoki mana kulolchilik mahsulotidan shunaqa ajoyib san'at asarini yaratib, uni taqdim etayotgan, albatta bugun bizdan qoladigan, o'zbek xalqini mana butun dunyoga targ'ib qiladigan bizning g'ururimiz bo'lgan bu hunarmandchilik mahsulotlari va bu o'zini butun dunyoda o'zini bahosiga ega. Lola opa, esingizdami, mana shu hunarmand uyushmasi bilan hamkorlik o'tkazilgan, bundan 2 yil oldin adashmasam, lotlardan birida men qatnashganman, ham kulollar saylida bo'lgan, ham kulollar sayli bo'lgan va unda o'sha auksion bo'lgan. Men qonunchilikda qanaqa to'g'risi bilmayman, bu meni aybimdir, balki bordir, lekin men o'ylaymanki, mana shu qonunchiligimizda ham hunarmandlar uchun va amaliy san'at ustalari uchun mana shu lotlarni sotish uchun auksionlar, qanaqadir soliqdan imtiyozlar bo'lsa, balki bormalar bo'lsa zo'r bo'lardi, chunki xorijda bilasiz-ku, o'sha o'zining san'atini targ'ib qilish uchun ular kichkina o'sha ishini ham, ijodiy ishini ham o'sha katta auksionlarda sotishadi va baholashadi. Yaxshi PR targ'ibot bo'ladi. Biz ommaviy axborot vositalari ham mana shu bo'yicha sal jonbozlik ko'rsatib harakat qilsak, buni o'sha avloddan avlodga o'tishida oldingi avlod vakillari shogirdlariga bugungi zamon talablardan kelib chiqib, agar mana shunaqa yo'llar bilan o'rgatishsa, men o'ylaymanki, soha kengroq yanada rivojlanadi. Marhamat, qo'shimcha qilmoq. Qo'shimcha qilib ketaman. Yaqinda Tashqi ishlar vazirligida shu narsa qilindi. Milliy hunarmandchilik mahsulotlari auksion qilindi. O'sha chet el elchixonalari bilan hamkorlikda. Endi men qatnasha olmadim, ma'lum bir sabablarga ko'ra. O'sha yerda hunarmandlar mahsulotlari auksion sotildi. Undan tushgan xayriya pullar o'sha bolalar uyiga, qariyalar uyiga ajratiladi deb eshitdim men. Tushunarli. Endi biz targ'ibotni o'zimizdan boshlashimiz kerak. Mana bularni qarang, o'zlari chiroyli milliy libosda keldilar. Xuddi shunday. Biz masalan kelinlarimizga deylik, qimmatbaho chet elni liboslarini yoki qimmatbaho servislarni emas,
o'zimiz o'sha milliy hunarmandlarimiz ishlab chiqargan milliy mahsulotni xonadonimizga olib kirsak, farzandlarimizga kiyintirsak yoki uyimizni chet el mebellari bilan emas, milliy mebellarimiz bilan bezatsak yoki bir-birimizga sovg'a qilishda milliy hunarmandchilik mahsulotlarini sovg'a qilishni an'anaga aylantirsak, men o'ylaymanki, bu yana ham hunarmand bu an'analarni saqlab qolgan bo'lamiz. Buni yana bitta tarafi borki, biz savdoga urg'u beryapmiz, asosiy milliy hunarmandchilik mahsulotlarimiz, san'at asarlari xorijga chiqib ketyapti-da, lekin buni aynan o'zimizda saqlab qolish, muzeylar fondiga sotib olish uchun ham albatta davlat tarafidan ham qanaqadir ko'maklar ajratilyapti. Mana bugungi kunda Hunarmand uyushmasi qoshida tashkil etilgan MTJ'ga 10 milliard so'mgacha subsidiya ajratilgan. Bu ham qaysidir ma'noda o'sha chekka-chekka qishloqlarda faoliyat ko'rsatgan hunarmandlarning mahsulotlarini sotib olib, xorijda yoki o'zimizda savdo uylarida, ko'rgazmalarga sotishga ham yaxshi yordam beryapti-da, lekin ilgari bunaqa tajribalar kuzatilmaganda, bu ham albatta hunarmandchiligimiz rivojida bitta yaxshi turtki bo'ladi-da. Va hozir bizda savollar ko'p, ammo vaqtimiz chegaralangan. Biroz tanaffusdan so'ng yana qaytamiz, savollarni, muhokamalarni davom ettiramiz. Tokshouning keyingi qismida hunarmandchilikning turizm va iqtisodiyotga qanday ta'siri borligini bilib olishingiz mumkin. O'zingiz ham bot orqali kelgan turli savollarga ham bevosita javob olishingiz mumkin. Jonli efir va qizg'in muhokamalarimiz davom etadi. Tokshouning o'tgan qismida hunarmandlar mahsulotini sotadigan onlayn platforma bormi? Bo'lsa nega ommalashmagan kabi savollarning javobi ochiqlanib, mas'ullarning fikrlari tinglandi. Jonli efirdagi muhokamalarimizni kuzatishda davom eting. Barbot manziliga o'z savollaringizni, takliflaringizni yozib yuboring. Biz esa kichik qahramonimizning ijodiy ishlari bilan yana tanishish fursatidamiz. Madinaxon, qanday bo'lyapti ishlar? Yaxshi. Qiyin emasmi? Zerikib qolmadingizmi? Mana oradan ko'rsatuv boshlaganimizga ham 40 daqiqaga yaqin vaqt bo'ldi. Hozirgacha biror bir ishni tugatdingizmi, yakunladingizmi? Nimani? Qani? Ko'rsak bo'ladimi? Brilok. Brilok. Ha, men keyin. Ko'rsam bo'ladimi? Ha. Aha. Keyin qultni qilganman. Qani? Keyin apelsin qilganman. Bularni mashinaning kaltiga, uy kaltiga, sumkaga, papkaga ilib qo'ysa bo'ladi. Juda ham chiroyli. Bu sumka bularni solish uchunmi yoki buni ham o'zingiz to'qiganmisiz? Buni ham o'zim qilganman. Qani? Aha, juda ham chiroyli, nafis rangda. Taqib ko'ring malika. Aha. Sizda qanday ko'rinar ekan? Turgan holatda taqib ko'ring bir. Juda ham yaxshi, mana juda ham chiroyli, zamonaviy mana. Va qo'limdagi brilok ham menga juda ham yoqdi. Chunki ko'p ko'ramiz, yurtdoshlarimiz odatda bir qaysidir mamlakatlarning bayroqlari aks etgan mana shunday buyumlarni kalitlariga ilib olishganini ko'ramiz, lekin baribir milliy hunarmandchilik buyumlarimiz qo'llarida yoki bir avtomobillarda bo'lsa, bu ham bir milliyligimizga bir sodiqlik, targ'ibot tarzida bo'lsin. Albatta. Boya Lola opa ham yuqorida ta'kidlab o'tdilar, milliylikni avvalo o'zimizda boshlashimiz kerak, o'zimiz targ'ib qilishimiz kerak deb. Haqiqatan ham lekin ko'pchilik buni anglab yetdi. O'zbek xonadonlariga mehmonga borganimizda, mehmonxonalarda, oshxonalarda bizning tarixiy obidalarimiz aks etgan likopchalarni ko'ramiz, devorlarga osib qo'yishgan bo'ladi. Juda ham bejirim, juda ham chiroyli ko'rinadi. Va malika, xohlaymizmi yo'qmi, hozirgi zamonda moddiyat yuqori o'rinlarga chiqib boryapti va bizni tomosha qilayotganlar orasida ham mana shunday savol tug'ilgan bo'lishi mumkin. Hunarmandchilik ortidan, hunarmand bo'lish ortidan boy bo'lish mumkinmi? Hunarmand sifatida bunga qanday javob berasiz? Albatta boy bo'lish mumkin. Boy bo'lishi siz milliondami yo milliarddami, qaysi birda so'rayapsiz? Va keling milliardda gaplashaylik. Milliardda bo'lsa, men o'ylaymanki, ma'naviy boy bo'lgan odam har doim boy bo'ladi. Chunki bizlar har doim shukr qilishimiz kerak. Hamma tana a'zolarimiz salomat, hunarimiz bor. Masalan, men ijod qilsam mazza qilaman. O'sha ish jarayonimda hech kim meni bezovta qilmasa mazza qilaman. Chunki ijodkor odam ish jarayoni bitgunga qadar rohatlanadi. Albatta. Chunki jarayon ketadi, rohatlanadi. Albatta boy bo'lishi mumkin, chet el ko'rgazmalariga chiqib, bola chaqasiga bir qism orttirib kelsa, narsalar sotilsa, bola chaqasi to'q bo'lsa boy deb hisoblayman men. Lekin
aytmoqchimanki, bugun hunarmandchilik ortidan hunarini ustasi bo'lgan insonlar bugun yomon yashayotgani yo'q. Albatta, yaxshi yashayapti, yaxshi obro'si bor. Hunardan boy bo'lmaganda hunarmandlar mana shu kasblarini farzandlariga, nabiralariga o'rgatmagan bo'lardi. Va bugun nafaqat moddiyat, balki davlat mukofotlarini qo'lga kiritayotganlar ham bor, to'g'rimi? Shunday. Va endi kelajakdagi sizdagi rejalar qanday bo'lyapti? Ayni paytlarda nimalar bilan mashg'ulsiz? Ayni paytda O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutida o'z faoliyatimni olib bormoqdaman, o'qituvchilik faoliyatimni. Va shu bilan bir qatorda ijodni ham tashlab qo'yganim yo'q. Sababi bu bizni o'zi shu kungacha qon-qonimizgacha singib ketgan desam ham bo'ladi. Sababi bu ijodga kirgan odam qaytib chiqishi juda ham qiyin ekan. Shunday bir uning ichi koinotdagi gap ekan-da. Maqsadi mana shu sohadagi qisqagina shu kamchiliklarga sabab bo'layotgan Samarqand qog'ozini asl holatini tiklash hozirgi kundagi maqsadlarimdan biri. Va mana shu maqsadingizga erishganingizda biz Renessans minbarida, Renessans TV xalqaro xalqona telekanalida sizga yana minbar berishga tayyormiz. Hozir esa bizda yana bir lavha bor. Birgalikda tomosha qilamiz. Qoraqalpoq xalqi azaldan qora uy, ya'ni o'tovlarda yashash bilan cheklanmay, ularni bezash ishlarini ham san'at darajasiga olib chiqa olgan. Qahramonimiz Qunduz Qurbonova ham yoshligidan ana shu sohaga kirib keldi. Bugungacha esa u sohaning ikir-chikirigacha o'rganib va o'rgatib kelmoqda. 10 yil menchilik tarafidan bo'lgan qiziqishim qattiqqa bir ne bo'ldi, kichkinda yerda balalig'imdan boshlandi. Men sol otamning ustaxonasiga borgan kezda ayol odamlar qaraydin ko'gi deydi, lekin men orqamda ko'rinib turdim, malning cherchi men ko'klanadi. Соны көмек айтатын еді, сол кезде балай болып қыдырып барған кезде ойнайтын еді. Содан бір өзімде қызығушылық болды. Шұны хам тәкітләш лозымке, Қорақалпақ қора үйген ұспатаны қызықыш күн сайын ортып бормақты. Бұны тәшриф бүйре еткен сәйоқлар ва көргезмалар тәшкіл етілі еткен мамлекетлердің тұрфақылығыдан хам аңгілаш мүшкіл емес. Сол өнерімнің арқасында көплеген мамлекеттерге де бардым, Өзбекстанның һәм өлкәләрінде да барып көрдім. Сол өнерім арқасында Германияға бардым, Қытайға барып көргезбелерім шөкінімтерге. Mesar bo'ldim. So'ng o'nerning orqasidan yudida. Meni yil tanadi. Mehnatga yarasha daromad ham bo'lishi shubhasiz, ammo bu borada muammolar ham yo'q emas. Sonday davrlar bo'ladi. Bir ayda 100 million lab o'zimning hisob betini pul aylantirib bo'lgan bo'lsa, endi bir vaqtlari nol balansga tushayotgan vaqtlarimiz ham bo'ladi. Men so'sh yetkilikka qo'shimcha bizga mashg'alada bo'lgan. Bir yil yodimda sol 96 yildan boshlab 2005-2010 yillarga shim hattiga qaray soatni ag'ishlarda tavilmagan. Endi bugungi kunga kelib, har bir ko'lning iyisi bor, burungiday qamishni ko'p o'sirib atgan yo'q. Masalan, shi sug'ug'ida qamish topmay qolib o'tirgan vaqtlarimizda bo'ladi. Hozirgi lavhani tomosha qilib, bir yangilikni yurtdoshlarimizga ham taqdim etgim keldi. Bugungina ijtimoiy tarmoqlar orqali xabar topdim. Qoraqalpog'istonda milliy o'tovimiz eng katta o'tov sifatida aynan o'tovlardan biri Guinnessning rekordlar kitobiga kiritilibdi va ushbu o'tovni tayyorlagan hunarmandlarimizni tabriklab qolamiz. Tabriklaymiz. Jamshid aka, albatta bizda hunarmandchilik yaxshi rivojlangan, lekin yana tangan ikkinchi tomoni ham bor-da, biz mana shu o'zimizning milliy hunarmandchiligimizni yetarlicha reklama qila olmayotgandekmiz. Sizga shunday tuyulmaydimi? Albatta, bu sohada yutuqlar bilan bir qatorda masalalar bor. Bu bo'yicha hunarmand uyushmasi qoshida tashkil qilingan mas'uliyati cheklangan jamiyat ishtirokida onlayn sotuv platformalari yo'lga qo'yilgan. Ya'ni masalan, men hozir ularni aytib o'tadigan bo'lsam, demak, milliy hunarmandchilik mahsulotlarini onlayn savdosini yo'lga qo'yish uchun Uzcraft.uz, Suzana Shop.uz va Ikat Marketing kabi internet magazinlari hamda ijtimoiy tarmoqlarda sotuv mexanizmi yo'lga qo'yilgan. Endi bu mexanizm orqali o'rtacha hisobda, demak, buni hozir brendlarga bog'laydigan bo'lsak, demak, bunday brendlar bilan Amazon, eBay, Etsy kabi xalqaro onlayn savdo maydonchalarida foydalanayotgan hunarmandlardan so'ng 180 nafarga yetdi. Bu 180 nafarga hunarmandni biz endi bilan, demak, 12 ta yo'nalishda 4000 dan ortiq mahsulotlarni joylashtirish natijasida onlayn savdo hajmi 1 million dollardan oshdi. Bu raqamlarda hozir o'zidan o'zi bo'lmaydi, bu raqamlarning zamirida demak, o'sha mas'ul tashkilotlar bilan platformani bitta ishga tushirish uchun u jarayonni juda qiyin, murakkab integratsiya jarayoni bor, mas'ul o'sha mutasaddi tashkilotlar bilan kelishish kerak, boshqa. Albatta, bularning zamirida hunarmandlarga
Yine kulaylısından yaratış yutadığımız an yaratış. Şunali. Şunali. Ve bizde yine bir yurttaşımız tomondan kelgen audio savol bor. O'zim hunarmandchilik bilan shug'ullanaman. 5 kishi sozman. Faoliyatimni endi boshlaganimda ajratib berilayotgan joylar uchun ijara juda ham qimmatli qilardi. Soliq, ijara-ku mayli, lekin bizga kerak bo'ladigan tol daraxtidan foydalanishda cheklovlar bor. O'zim shu masalada qiynalib kelaman. Xomashyosiz qanday mahsulotlarni bozorga chiqaraman? Alapa sizdan. Endi bu bo'yicha xomashyo resurslari bo'yicha bor. Mana endi bular hozir yuqorida o'sha daraxt aytib o'tirdilar. Masalan, bundan tashqari Pavlovna daraxti bo'yicha tol deredir resursda bor. Yaqinda bo'lib o'tadigan o'sha davlat rahbarining ochiq muloqotiga biz respublika bo'yicha hunarmandlardan demak takliflarni yig'dik. Bu takliflarni demak o'sha kategoriyalar ajratdik, ya'ni tizimli muammo. Bitta hunarmandni tizimli muammosini hal qilsa respublika bo'yicha boshqa hunarmandlarga ham yechimini topish natijasida bu obratni effektimiz, ya'ni u natijasini berish kerak. Shuning uchun yuqoridagi hunarmandimizni xomashyo resurslari bo'yicha asosan bu ko'proq o'rmon xo'jaligiga bog'liq narsa, chunki bundan tashqari mana bizani kulolchilik va boshqa hunarmandlar tuproq masalasi bor. Shuning uchun o'sha men yuqorida aytdim, demak murojaatda bu masala o'zini o'rnini olgan, demak bu tez orada mutasaddi tashkilotlar bilan demak masalani yechishga qo'yiladi inshaalloh. Tushunarli. Va bizda yana bir savol bor, ushbu savolni ham 3-chi boshlovchimiz sun'iy intellekt taqdim etmoqchi, eshitamiz. Hunarmandchilikning ko'p yo'nalishlari maxsus noyob yoki qimmat materiallarni talab qiladi. Ayrim tabiiy resurslarni qazib olish yoki ulardan foydalanish bilan bog'liq ekologik va huquqiy cheklovlar qo'shimcha qiyinchiliklarni keltirib chiqarmoqda. Va aynan hozir bildirilgan yurtdoshlarimiz tomonidan kelgan savolni bu ham tasdiqlayapti va yuqorida aytganingizdek, endi bu muammolar hal bo'lishiga umid bor. Jarayonda umid bor, albatta, chunki bu bejizga emas. Endi bu masala ilgaridan bo'lib kelgan, chunki xomashyo nafaqat hunarmandda, boshqa tadbirkor subyektlarda ham bu masala bor. Demak, o'sha men yuqorida aytgandek, bu masalani qo'yganmiz, xudo xolisa yechish jarayonida bo'lganmiz. Bu yerda mana sun'iy intellekt savolida mana qimmatbaho metallar haqida gap ketdi. Yaqinda prezidentimizning qarorlari chiqdi, o'sha zargarlik sanoatini rivojlantirish, o'sha zargarlarga o'sha qimmatbaho metallarni qiyinchiliklarsiz sotib olishlariga imkoniyat yaratadigan juda ham ko'plab imtiyozlar berildi. Ushbu qaror loyihasi va mana ochiq muloqotga tayyorlanish jarayonida Savdo sanoat palatasi va hunarmand uyushmasi bilan hamkorlikda o'sha hunarmand uyushmasiga a'zo 100 dan ortiq zargarlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Ularni o'sha takliflari, sohadagi muammolari o'rganildi va o'sha aynan zargarlik sohasidagi sanoat korxonalarining ham takliflari sotuv bo'yicha, xomashyo bo'yicha muammolari o'rganilib, o'sha masalalarni yechish bo'yicha juda ham ko'plab mana banklar bilan hamkorlikda yoki o'sha korxonalar bilan hamkorlikda takliflar tayyorlanib, ushbu qarorda ham o'sha juda ham ko'plab imtiyozlar berilgan hunarmandlarga. Tushunarli. Va yaqin kelajakda siz va siz kabi hunarmandlar, hunarmandlar oilalari yana ham ko'p bo'lishi uchun, xudo xohlasa bugun imkoniyatlar u darajada bir kam deb ayta olmaymiz, to'g'rimi? Va o'zingizning kelgusi rejalaringizga ham qisqagina to'xtalsangiz, xulosa o'rnidagi fikrlaringiz o'rnida. Hunarmandlar xudo xolasi ko'payadi, avloddan avlodga ko'paysin. Maqsadimiz O'zbekiston o'sha qo'l mehnati bilan qilingan mahsulotlarni butun dunyoga tanitish, o'sha mashhur muzeylarda o'shalarni ko'rishimiz, kelgan mehmonlarni xursand qilib, 5ta qarindoshiga emas, 10ta 15ta qarindoshiga sovg'a oladigan darajada sifatli, chiroyli, bejirim hunarmandchilik mahsulotlarini ko'paytirishimiz. Eksport yo'lga qo'yish, 2019 yili Xitoyda ko'rgazma bo'ldi. Qatnashdik davlat tomonidan. Xitoylik tadbirkorlar keldi, o'sha payt menga yuzlandiki, siz qanchalik obyomda chiqazib bera olasiz dedi. Bittasi aytdiki, mana dedi, Xitoy bo'yicha dedi 40ta do'konim bor dedi. Siz dedi, mana shu narsadan menga bitta konteyner chiqazib bera olasizmi dedi. O'sha taraflarni ham yo'lga qo'yib, qiziqib izlanishimiz kerak. Tushunarli, katta rahmat. Biz davlat va jamiyat manfaatlariga xizmat qiluvchi har qanday fikr egalariga jonli efirda minbar berishga doimo tayyormiz. Renessans minbari sizning ham minbaringiz. Dushanbadan jumagacha soat 20:00 da jonli efirda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Renessans xalqona telekanalida yana ko'rishamiz.